assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bahoyatda xursandmiz bugungi videoimizda green kartani qanday qilib to'ldirishni o'rganib o'tamiz agar videoimiz yoqsa kanalimizga obuna bo'lib videoga like bosib qo'yishni unutmang shuni eslatib o'tamizki bu video orqali siz green carta o'yinida bemalol ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi o'zingiz bemalol to'ldirishingiz mumkin bo'ladi agar tayyor bo'lsangiz videoymizni boshladik birinchi navbatda googlega kirib mana shunday ya'ni dv program nuqta state nuqta go saytini topib olishimiz kerak bo'ladi faqatgina xuddi mana shunday saytga kiringlar do'stlar bundan boshqa saytlarga ishonmanglar faqatgina shu qanday yozgan bo'lsam mana shu saytga kiringlar hop kirganimizdan so'ng mana shunday narsa chiqadi ya'ni o'sha uh, green card bo'yicha qachon tugashi qachon boshlangan hammasini keltirib o'tgan ya'ni o'sha nima qilish kerakligigacha yozib o'tgan agar ingliz tilini biladigan bo'lsangiz bemalol uh, bu holatni o'zingiz o'qib to'ldirsangiz ham bo'ladi agar ingliz tilini bilmaydigan bo'lsangiz uh, telefoningizda xrom bo'ladigan bo'lsa mana bu joyini bosib tarjima qilish degan joyi bor mana shuni bosadigan bo'lsangiz mana ko'rib turganingizdek o'zbekchaga tarjima qilib beradi hop hop bu holatda qanaqa qilamiz ya'ni bu holat mana bu yerda aytib o'tyapti o'sha ikki ming yigirma ikkinchi yil ya'ni sakkizinchi noyabrgacha bo'lib o'tadi deb aytgan ya'ni o'sha sakkizinchi noyabrgacha ya'ni o'zbekiston soati bilan vaqti bilan o'n ikkida manimcha shunaqa o'zbekiston soatini ko'rsatgan bu yerda и minus besh qilib qo'ygan ya'ni o'sha o'zbekistonni soat sakkizinchi noyabr o'n ikkigacha to'ldirsangiz bo'ladi adashmayotgan bo'lsak xuddi shunday bo'ladi ho'p mana bunday sayt chiqqandan keyin ya'ni qanaqa bo'ladi bu holatda mana bu yerda pastga tushsangiz ben entry degan joy bor mana shu yerga bosamiz p mana shu joyga bosganimizdan so'ng mana biza ko'rib turganimizdek tepada o'sha uh, qaysi sanada bo'lganligi va qachon bo'lishi hamda mana pastida ko'rib turganimizdek 30 minut es deb yozib qo'ygan ya'ni bu anketani to'ldirishimiz uchun bizga 30 daqiqa vaqt beradi agar 30 daqiqani ichida biz to'ldira olmasak, yana qaytadan to'ldirishga majbur bo'lamiz op mana bu yerda bizni robot yoki robot emasligimizni aniqlash uchun mana shunday narsani beradi va biz mana bu holatda to'ldirib chiqishimiz kerak bo'ladi ya'ni bu yerda mana sakkiz b to'rt to'ldirganimizdan so'ng mana bu yerda mana submit bo'limini bosamiz va bosganimizdan so'ng mana tepada ko'rib turganimizdek o'ttiz minut vaqt bergan va mana bunday to'ldirib chiqish haqida hamma ma'lumotni aytib o'tgan ya'ni bu holatda birinchi navbatda life name ya'ni familiyani pasportda qanaqa bo'lsa mana shunday holatda yozasiz ya'ni pasport qanday yozilgan bo'lsa ism familiyangiz shu holatda to'ldirib chiqishingiz kerak bo'ladi ya'ni bu yoqda mana familiya familiyaga yozamiz familiyani xo'p bu yerda familiyani yozamiz xo'p ya'ni bu yerda mana birinchisida familiya ikkinchisida ismni yozamiz xo'sh bu yerda middle name yozilgan bu shart emas shuning uchun pastda no middle name degan joy bor mana shuni галочкаi qo'yib qo'yamiz kerak emas ya'ni bu yerda ayol yoki erkak jinsingizni ayting demoqda bu yerda mana erkakni tanlaymiz va mana bu yerda mon ya'ni birinchi navbatda qaysi oyda tug'ilganiniz ya'ni o'sha to'rtinchi oymi beshinchi oymi oltimi farqi yo'q mana 4 oy keyingisi qaysi kunligi hamda keyingisi yili ya'ni mana shu narsani yozib chiqishingiz kerak bo'ladi bu narsani o'zingizni yilingiz oyingizni yozib chiqishasiz hop bu yerda manana... mana ko'rib turganingizdek mana mana bu yerda city ya'ni qaysi shahar qaysi shahrda bo'lsangiz mana shuni yozib chiqasiz bizda fergana inglizchasini yozasiz hammasini va bu yerda qaysi davlatdan ekanligingizni yozishingiz kerak bo'ladi ya'ni qaysi davlat o'zbekiston bu yerdan o'zbekiston tanlaymiz va pastga tushamiz ya'ni bu yerda oltinchisia nima demoqda bu yerda o'sha sizning hududingiz green card o'ynashga loyiqmi ya'ni bu davlatlar ichida bormi bu yerda o'zi avtomatik ravishda yes ya'ni ha deb qo'yadi de, bunga tegmaymiz va yettinchisiga o'tib ketamiz hop bu yerda yettinchisida rasm asosiy navbatda ya'ni o'sha ko'p hollarda kerak bo'ladigan va o'sha eng bajaradigan narsalarimizdan qiyinlari rasm bo'ladi hop bu yerda rasm haqida hamma ma'lumotlar berib o'tilgan mana buni bosadigan bo'lsak qanday qilib rasmga tushish kerak qanaqa ka holatda joylashish kerak va qanaqa ka formatlarda bo'lishi kerak ya'ni hamma yo'g'ini o'sha aytib o'tgan mana ya'ni hana, bu yorda, mana bu yerda mana to'rt xil usulda rasmlarni tushib joylab qo'ygan mana va mana shu rasmlar o'sha bemalol kerak bo'ladi ya'ni bu yerda aytib o'tilmoqdaki hijobda ham rasmga tushib bemalol joylasangiz bo'ladi bu holatda mana bu yerda aytilgan rasmlar hech qanday fotoshop qilinmasdan o'zingizni yuzingiz ya'ni qanday holatda bo'lsa kameraga qanaqa holatda tushgan bo'lsa mana shu holatda yuklashingiz kerak ya'ni olti yuzga olti yuz formatda rasmni tushishingiz kerak bo'ladi o'zi o'sha joyga borib green karta uchun desangiz o'zlari yaxshi bilishadi va orqa fonda bo'lishi kerak mana ko'rib turganingizdek hammasini aytib o'tdim mana bu yerda qanaqalari mumkin mumkin emas ya'ni orqasi tiniq fonda bo'lishi kerak ikkinchisida mana orqasi bunaqa fon bo'ladigan bo'lsa oqda bu bo'lmaydi va mana bunday shu fotoshopda ishlangan rasmlar ham bo'lmaydi va orqasida soyalar ham chiqib qolmasligi kerak hattoki mana shu narsalargacha e'tibor berib qilishingiz kerak bo'ladi shuning uchun rasmni yaxshiroq e'tibor berishingiz kerak bo'ladi hop bu yerdan chiqib ketamiz endi mana chiqib ketganimizda mana bu yerda mana choice new photo deb i mana shuni bosamiz va mana hujjatlar bo'limidan ya'ni o'sha siz olgan rasmni tushamiz mana bu yerda incer of optional bu degani shu yozishingiz shart emas va bu yerda mana ko'rib turganingizdek qaysi ko'chadaligini yozishimiz kerak ya'ni o'sha mana bunday holatda yozasiz ikkinchisida uyingiz va nomeringizni yozasiz uchinchisida qaysi shahardalingiz to'rtinchisi qaysi tuman mana bu yerda mana ko'rsatib turgan o'zi mana bemalol mana bu yerda tarjima qilish orqali ham bilib olsangiz bo'ladi o'sha tumaningizni pochtasini kirgizsangiz bo'ladi agar bilmasangiz googlega misol uchun farg'ona tumani pochta indeksi desangiz chiqadi va shuni kirgizib qo'yishingiz kerak bo'ladi ho'p bu yerda mana mamlakatni tanlang deydi ya'ni o'zbekistonni tanlaymiz bu yerdan o'zbekiston va siz hozir qayerda yashayotgan mamlakat ya'ni biz hozir qayerda bo'lsak o'shani belgilashimiz kerak biz o'zbekistondamiz shuning uchun o'zbekistonni belgilab qo'yamiz va bu yerda mana telefon raqam degan ya'ni bu ixtiyoriy xohlasangiz yozasiz xohlasangiz yozmaysiz va bu yerda mana elektron pochtani kirgizishimiz shart ikkinchisiga ham birinchisini qanday yozgan bo'lsamiz mana shunday holatda ikkinchisini ham elektron pochtani yozib ko'rsatamiz va bu yerda mana siz magistraturani bitirganmisiz yoki bo'lmasa doktorantura yoki bo'lmasa bakalavr yoki bo'lmasa universitet magistratura o'rta maktab diplom yo'q yoki bo'lmasa maktab ya'ni kasb hunar maktabini bitirganmisiz qaysi sizga to'g'ri tushsa mana shu narsani tanlaysiz va bu yerda ya'ni oxirida siz oilaviy ahvolingiz agar sizda oila yo'q bo'lsa birinchisini tanlaysiz ikkinchisia turmush qurgan va mening turmush o'rtog'im aqsh fuqarosi yoki aqshning qonuniy doimiy rezidenti emas uchinchisia turmush qurgan va turmush o'rtog'im aqsh fuqarosi yoki aqshning qonuniy doimiy rezidenti ya'ni to'rtinchisi ajrashgan beshinchisi beva oltinchisi qonuniy ravishda ajratilgan va bularni belgilab chiqishingiz kerak bo'ladi agar siz oilaviy ya'ni viza chiqqandan keyin oilaviy ketadigan bo'lsangiz mana shu narsalarni to'ldirib chiqishingiz kerak bo'ladi ya'ni birinchisida ikkinchisida mana oilaviy keyin o'sha Iı, green card yutmagan boshqa holatlar bo'ladi ikkinchisini bosasiz va oldingi mana bu narsalarni qanday to'ldirgan bo'lsangiz va farzandlaringiznikini ham shunday to'ldirib chiqasiz agar oilangiz yo'q bo'ladigan bo'lsa birinchisini bosasiz va bu yerda mana nechta farzand borligini yozasiz va bu yerda mana continue bo'limi turibdi keyingisi ya'ni shuni bosamiz mana bosganimizdan so'ng bizda mana shunday holat chiqadi ya'ni bu yerda mana ya'ni yana bir bor tekshirib ko'ring degan narsa ya'ni o'sha ism familiyangiz qayerda yashashingiz qanaqa ma'lumotlar kirgizganingiz hammasini yozib chiqishingiz mumkin agar xato bo'lsa boshqa to'ldirib chiqasiz va bu yerda mana agar hammasi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa ya'ni bu yerda mana submit degan bo'lim bor ya'ni submit mana shuni bosamiz va bosdik va bu yerda mana ro'yxatga olindi do'stlar ro'yxatga olindi mana xuddi mana shu narsa ya'ni confirmation number. mana shu narsa o'sha mayda javob chiqadigan bo'lsa mana shu holatda kerak bo'ladi boshqa fayl umuman kerak bo'lmaydi do'stlar mana shuni yoki skrinshot qilib olasiz yoki bo'lmasa mana bu yerda mana print bo'limi bor mana shu yerdan ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi bu narsani hech qachon yo'qotmang do'stlar chunki bu narsa siz o'z natijangizni ko'ra olmaysiz va bu narsa siz o'sha ya'ni amerikaga viza ola olmaysiz ya'ni shu sababli bu narsani skrinshot qilib olib yoki bo'lmasa biror joyga saqlab olib yaxshiroqs ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi bo'ldi shu bugungi videomiz shu bilan tugadi agar kanalimizda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling videoyimiz yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib qanaqanda savollar bo'ladigan bo'lsa kommentariya qismida yozib do'stlaringizga ulashishingiz mumkin kanalimizda ko'rishguncha sog' bo'ling salomat bo'ling